2026 yilgi BMW Tor Competition bu sport avtomobillari olamida haqiqiy kuch, texnologiya va hashamat uyg'unligini namoyish etuvchi model bo'lib, u BMW bo'limining eng so'nggi yutuqlarini o'zida mujassam etadi. Ushbu yangi avlod Tor Competition nafaqat dizayn, balki texnik imkoniyatlar va haydash zavqi jihatidan ham oldingi modellardan sezilarli darajada ustun turadi va sport avtomobil ishqibozlari uchun chinakam orzu mashinasiga aylangan. Tashqi ko'rinishi yanada agressiv va sport ruhida ishlangan. Old qismida katta vertikal panjara, keskin chiziqli LED farlar va aerodinamik bamper avtomobilga dadil va jangovar qiyofa beradi. Kengaytirilgan gildirak arkasi, pastroq kuzov va aerodinamik elementlar nafaqat vizual joziba, balki yuqori tezlikda barqarorlikni ham ta'minlaydi. Orqa qismidagi tor chiqindi quvur, sport diffuzor va uglerod tolali spoiler uning haqiqiy seriyaga mansubligini yaqqol ko'rsatadi. 20 dyuymli yengil qotishmali disklar esa uning sport ruhini yanada kuchaytiradi. Salon ichki qismi zamonaviy texnologiya va premium materiallar bilan to'liq jihozlangan. Sport o'rindiqlari yuqori sifatli charm va alcantara bilan qoplangan bo'lib, uzoq masofalarda ham qulaylikni ta'minlaydi. Raqamli asboblar paneli va keng sensorli ekran haydovchiga barcha muhim ma'lumotlarni aniq va oson ko'rish imkonini beradi. BMW iDrive so'nggi versiyasi tufayli multimedia tizimi yanada tezkor va intuitiv ishlaydi. Ambient yoritish, karbon tolali dekorlar va sport rul ichki makonga zamonaviy va dinamik muhit bag'ishlaydi. 2026 BMW Tor Competition kapot ostida 3,6 litrli 2 turbinali 6 silindrli dvigatel bilan jihozlangan bo'lib, u taxminan 523 ot kuchi ishlab chiqaradi. Ushbu kuchli motor 8 pogonali avtomat uzatmalar qutisi bilan uyg'unlashib, oxdan 100 km/soatgacha atigi 3,5 soniyada tezlashish imkonini beradi. Maksimal tezligi elektron tarzda cheklangan bo'lsa-da, sport paket bilan u yanada yuqori ko'rsatkichlarga erishishi mumkin. Dvigatelning ovozi esa seriyasiga xos bo'lgan chuqur va agressiv ohangda jaranglaydi. Haydash tizimi yanada takomillashtirilgan bo'lib, adaptiv osma, sport differensial va bir nechta haydash rejimlari mavjud. Comfort, Sport va Sport Plus rejimlari haydovchiga yo'l sharoitiga va o'z didiga mos ravishda avtomobil xarakterini o'zgartirish imkonini beradi. BMW iDrive to'liq yetak tizimi esa har qanday yo'lda mukammal tortish kuchi va nazoratni ta'minlaydi. Natijada avtomobil nafaqat trekda, balki kundalik foydalanishda ham ishonchli va qulay bo'lib qoladi. Xavfsizlik borasida ham 2026 Tor Competition eng so'nggi texnologiyalar bilan ta'minlangan. Avtomatik favqulodda tormozlash, yo'l bo'ylab harakatni saqlash tizimi, kor nuqta ogohlantirishi, adaptiv kruz nazorati va 360 daraja kamera haydovchiga maksimal xavfsizlik va nazoratni taqdim etadi. Mustahkam kuzov tuzilmasi va ilg'or havo yostiqchalari tizimi yo'lovchilarni har qanday vaziyatda himoya qilishga xizmat qiladi. Yoqilg'i tejamkorligi sport avtomobil uchun nisbatan yaxshi hisoblanadi. Aqlli dvigatel boshqaruvi va yengil konstruksiya tufayli u quvvat va iqtisodiylikni muvozanatda ushlaydi. Bu esa Tor Competitionni nafaqat ekstremal tezlik ixlosmandlari, balki kundalik hayotda ham sport uslubida haydashni istovchilar uchun jozibador qiladi. Umuman olganda, 2026 yilgi BMW Tor Competition bu kuchli dvigatel, mukammal boshqaruv, zamonaviy dizayn va ilg'or texnologiyalar uyg'unligidir. U sport avtomobil segmentida yangi standartlarni belgilab, haydash zavqini mutlaqo yangi darajaga olib chiqadi. Tezlikni, uslubni va premium qulaylikni qadrlaydiganlar uchun bu model eng to'g'ri tanlov bo'lib qolmoqda va BMW brendining sport ruhini yana bir bor isbotlaydi.